2025-yilda ishlab chiqarilgan Cobaltlarni bir qator sira обзор etib o'tib ketaman. 2025 qora, 2025 oq. Kuzovi 2025 bo'lgan oqni. Qora lekin полный 2025. Qaranglar, narxlarni bir qator sira tanishtirib o'tib ketamiz. Mashinamiz top-toza, 0 пробег, 4-pozitsiya, 172 million so'm aytilib turibdi. Счёт справка avtomashinamiz. Ko'rib turganlaringiz kelishib, qaytib beriladi. Laykni bosib berishni esdan chiqarmanglar. Yana bir dana avtomashinamiz bor. Bu yerda yana buni aytadigan bo'lsak, Cobalt 4-pozitsiya, avtomat коробка, 6000 пробег, metallari bor, краска toza, 170 yozilib turibdi. Sizlar uchun 168 million so'm aytib qo'yib beramiz shu mashinani. 4 dana yangi balonlar ham установка etib berilgan. Bir qator ko'rib chiqsangizlar bo'ladi. Laykni bosib bersangizlar, obuna bo'lish mumkinligini bosib qo'yishni esdan chiqarmaysizlar degan umiddaman. Qaranglar, mashinamizda чехол lari, полика, hattoki Leonlar ham установка etilgan. 6800 пробег ko'rib tursa, полный toza. O'zlarimiz 4 yillik mashinalari. Aloqa chiqasiz, xudo xohlasa. Laykni bosib berib, o'chirib berishni esdan chiqarmanglar. Yana уже klientlar ko'rib turibdi, savdon bo'lib ketish ehtimoli bor.